Kun chiqadi, hayot boshlanadi. Har kuni yo'li bitta, qadamlari sodda, niyati tiniq. Maktabda yaxshi o'qigin, xo'p? Uning borligi Xo'p bo'ladi. baraka olib keladi. Oyijon, choy olib keldim. U har kuni shu yo'ldan yuradi. U tushuntiradi. Birinchi yoqib olasiz. U yordam beradi. To'g'ri yo'l ko'rsatadi. Tushunarli. Bering, men yordamlashib Voy, yuboraman. katta rahmat sizga. Yurakka yo'l hurmat va mehr bilan ochiladi. Hammasi mana bu yerda. Shuning uchun Agar unga muammo ishonishadi. bo'lsa, qizim, sizga ishonsam bo'larkan. Albatta. Assalomu alaykum. Va alaykum To'lov assalom. kartada. Terminal ishlamayapti. Birinchisida rasman ogohlantirish beraman. Takrorlansa, qonuniy jazo chorasi ko'riladi. Adolat hammaga birdek. Korxonangizda bo'sh ish o'rinlari yaratib, bitiruvchilarni ishga olsangiz, imtiyozlar yana ham kengayadi. Hisobotingiz topshirildi. Ana endi muammo bo'lmaydi. Katta rahmat. Soliqchi qonunni himoya qiladi. Xalqga xizmat qiladi. Ular xalq uchun, Bu senga. kelajak uchun yashaydi. O'zimni polvon o'g'lim. Barakalla. Oyi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Xalq ularga ishonadi.